Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun nasib bo'lsa yangi ishimizni boshladik. Xudo xohlasa, birikta kamchiliklarni qilyapmiz. Mana. Xudo xohlasa, Assalomu alaykum. Bitganini tashlayman. Ko'rib baho berasizlar Xudo xohlasa. Mana shu ishimiz Xudo xohlasa. Bitganda tashlayman, ko'rib baho berasizlar Xudo xohlasa. Telefon nomerimiz 97lik 383 69 85, 91lik 965 69 85. Bemalol telefon qilib xizmatlar bo'lsa aytaveringlar. Hammaga rahmat.